Bizlar bugun bobom bilan yap-yangi mevalarni prob qilamiz. Bu vay, pomelo. Yeganmisizlar? Vay, apelsinlar berish berma. Berakni tushganda ichini ko'rsatay ekan. Ana bunaqa bo'lar ekan ichi. Qip-qizil. Bular nima qayerda bu? Zart bitku. Ta'tilda eng mini pomelo. Mini. Juda. Vayakon emasmi, allergiya to'g'ri ekan. Razoq, 10dan nechi qo'yasiz? 1. 5? 1. 1. 10dan nechi? Manga 8. Nanamga 8. 10dan 8. Ta'mi yo'q lekin. Yo'q, Sizgachi? normal. Manga 5. Manga ham 1. Bizaga yana ana shuncha mevalar bor, greypfrut bor, dragon fruit bor, balobatarlar bor. Qaysini yana qilib ko'ramiz? Aytinglar o'zlaringiz. Eva kuchga saydiga. Tasma. Ko'pazon kinoda o'g'lim. Endi bo'layapti. O'g'liga qo'ng'iroq qiling. O надородная. Ne? Вообще. Ne do'ratsanda? Tuguri, buni qaranglar, bobom вообще современный odamda.